Kuveyt foydasiga penalti belgilayapti. 3-chi raqamdagi jamoa sardori Muhammad Tutul Barsha to'pni qo'l bilan o'ynab yuborgan. Biz vaziyatni takroran albatta ko'ramiz. Rahmat ham hakamga vaziyatni tushuntirishga harakat qilmoqda. Muhammad Rahmat Miya. Hakam qarorini o'zgartirmaydi. Penalti, penalti, sariq qo'shimchasiga. Menimcha qo'lga to'p tegdi. Tanadan to'p ajralgan edi. Qayd etib qo'yamiz. Sariq kartochkani ham, demak, Muhammad Tutul Barsha. 18-chi daqiqa. Osiyo chempionati D guruhi saralash bahslari. O'yinda hisob ochilishi mumkin. Kuveytda yaxshi imkoniyat bor. Jamoa sardori Ed Al Rashidi to'p yonida. Hakam ruxsat berayapti. Chap oyoqda zarba ko'ramiz. Kichik pauza. Kichik pauza. Mana endi urinish, darvozabon aldanmayapti. Darvozabon Muhammad Papu Husayn jamoasini goldan qutqardi. Qaysidir ma'noda urinish ham juda ham muvaffaqiyatsiz chiqdi. Endi mehmonlarning hujumi, hozir kayfiyat aynan Saudiya Arabistoni tomoniga o'tmoqda. Fahm 7-chi raqamdagi futbolchi oldinga o'tgan edi. Kuveytning hujumi, imkoniyat bor, zarba! Gol! Penaltidan to'p kirita olmagan kuveytliklar o'yindan raqibni jazolayapti. Ajoyib tezkor qarshi hujum. Bangladesh himoyasi adashmasam 3-ta pas bilan dog'da qoldirib ketildi. 7-chi raqamdagi